Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun urologiyadan kelgan savollarga javob berishga harakat qilamiz. Shahlodan kelgan savol: xo'jayinimda infeksiya chiqdi. Nima sababdan kelib chiqadi? U ko'p ayol bilan yurgandan. Endi bu savol juda ham yopiq savol. Qanaqa infeksiya chiqdi? Qaysi analizdan chiqdi? Siydik analizi qondan aniq aytilmagan. Qanaqadir infeksiya chiqsa, birinchi navbatda tekshirib ko'rib, qaysi infeksiyaligini aniqlash zarur. Keyin o'sha infeksiyani turiga qarab davo chorasi ko'riladi. Infeksiyani yuqishlar har xil. Aynan begona ayol bilan yuqishmasligi ham mumkin. Shuning uchun hech qanaqa shubha-gumonlarga o'rin yo'q.